Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorlarimizda do'konimizdagi eng kichkina betona mishalkamiz, ya'ni 160 litrli beton mishalkamiz hamda eng katta 260 litrli zavodskoy beton mishalkalarimizni qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun chegirma narxlarda, arzon narxlarda chiqarib beramiz. 160 litrli zavodskoy beton mishalkalarimizda motori 750 vattli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. 260 litrli zavodskoy beton mishalkalarimizda motorlari bo'lsa 950 vatt motorlari bilan jihozlangan bo'ladi. Ikkalasini ham motori bir xil tokka ishlaydi, ya'ni 220 volt tokka ishlashga mo'ljallangan bo'ladi. Tagidagi ramalari ham 260 litrli zavodskoy beton mishalkamiz ancha baquvvat qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Hamda shestimnalariga e'tibor berasizlar. Ikkalasiniki ham bir xil temir shestimnalardan bo'ladi. Yedirilib ketadigan alyumin yoki plastmas shestimnalardan qilib ishlanmagan. Bu zavodskoy beton mishalkamiz 260 litrli varianti 0.25 kub variantlarda bo'ladi. Bu zavodskoy beton mishalkalarimizning ikkovini ham xohlasalaring chap tomonga, xohlasalaring o'ng tomonga to'kib bemalol foydalansalaring bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, rollarida legrovkalari mavjud. Bemalol xohlagan tomonlaringga to'kib foydalanaverasizlar. O'zini dastalari yordamida xohlagan joylaringga olib borib, yetalab bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. 160 litrli zavodskoy beton mishalkamizning ichidan ikkitalik pichoqlari chiqadi hamda uni qatirish uchun bolt gekalari chiqadi. 260 litrli zavodskoy beton mishalkamizning ichidan bo'lsa 3 talik qalin pichoqlari chiqadi. Pichoqlari ham 160 litrli beton mishalkamiznikiga qaraganda ancha qalin variantlarda bo'ladi. Ham uniki bukilgan variantda, buniki tekis turadigan variantda bo'ladi. Ikkala zavodskoy beton mishalkamizda ham ichidan bolt bekalari, garantiya qog'ozlari mavjud bo'ladi. Ko'rib turgan zavodskoy beton mishalkalaringda 6 oyga garantiya yozib beriladi. Kimga shunaqa zavodskoy beton mishalka kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol video tagidagi nomerlarga aloqaga chiqib zakaz berishlari mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. Apparatlarimizning narxini bilmoqchi bo'lgan akalarimiz kommentariyaga narx so'zini yozib ketaverasizlar. O'zimiz sizlarga aloqaga chiqamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Kimga qanaqa zavodskoy beton mishalka kerak bo'lib turgan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video obzorlarimiz shulardan iborat edi.